Ustoz, opam jiyanimga sunnat to'y qilishyapti. Menga ot ilib qo'yishdi. Prokat bo'lmas ekan. Qayerdan olaman, pulim yo'q. Ustoz, inshootdan xavotir olma. Mana shu tuxumni оборот qilib senga ot olamiz. Yo, ishni nimadan boshlaymiz? Ishni birinchi tuxumga Filippina bayrog'ini chizishni boshlaymiz. Keyin nima qilamiz tuxumni? Keyin Amaki, rostdan film tuxumimi? Rostdan o'sha tankaga zo'r tanka ochadi. Narxi nechi pul? $100. Hozir chiqib beraman. Keyin $100 nima qilamiz? $100 keyin arzon daka olamiz. Pixiga лезвие qo'yamiz, urishtiramiz. Pixi zo'r ekan, yorib tashladi ya. Xohlasang sotaman. Nech pul? $500. Oldim, baraka. $500 pulimiz bormi? Keyin nima qilamiz? $500 ga qo'y olib urishtiramiz. Keyin uni qimmatroqga sotamiz. $500lik qo'y qanaqa urishardi? Yo'li bor. Ko'tiga garin dori tiqaman, zo'r urishadi. Ha, ko'ti qiziganida alami kelib zo'r urishar ekanda, ustoz. Tayyor qo'y bor. Voy, yiqitdi. Yiqitdi qo'yni. Qo'yili sotiladimi zo'riga? Sotiladi $1000. $1000 ga baraka. $1000 pulimiz bor. O'sha pulga qisir sigir olamiz. Qisir sigirdan foyda yo'q, yutqizasiz. Men yutqizmayman. Bir hafta sog'maymiz. Yelimi sutga to'la tirsillab turadi. Keyin bozordan bir 7 buqacha olamiz, oldiga qo'yib qo'yib, qimmatroqga sotib olamiz. Ona bo'ladi, be. Buni ish beradimi? Sog'siz cheligi sutga to'ladi. Xullas, suvni o'rniga faqat sut ichasizlar. Ishtahasi ham zo'r. Odamdan boshqa любой narsani yeydi. Bolachasini, qarang bolachasini. Buqacha, buqacha. Nechi pul oshiradi? $2000. $2000 ga baraka. O'zi $2000 pulimiz bormi? Keyin o'sha pulga xohlagan otingni olib beraman. Baland bo'yli, viqorli, chiroyli. Opang ham xursand bo'ladi. Ketdik, ishni boshlaylik, ustoz. Bundoq o'ylab qarasam, bitta otingni olish uchun ko'pchilik aziyat chekar ekan. Aldanib qolar ekan. Undan ko'ra bitta dona odam aziyat cheksin. Kim? Ot egasi. Ot egasi? Hey, otni o'g'irlab qo'ya qolamiz. Bum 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 boy boy.